Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana shu bugun bir chiroyli kun. Sholat akaning uylariga bir katta tantana. Buni sababchisi mana Saodat onajonimizni 53 yoshli mana shu bugun tug'ilgan kunlari ekan. Men oila a'zolari nomidan, turmush o'rtoqlari nomidan, farzandlari nomidan tabriklaymiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun dunyodagi eng mehribon, ajoyib onajonimiz Saodat onajonimizni 53 muborak yoshlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz qanozlari. Oldimizga yaqinroq chaqirib qolamiz. Sizni Shuhrat aka, Sheroz aka, Shohruh aka, Roshana opa, Bahi Sitora va Shahzoda kelinlaringiz nomlaridan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik, farzandlaringizni baxti kamolini ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Onajon, men shu farzandlaringiz niyat qilgan shu bugungi gapni aytmoqchiman. Shu onajonimga Qur'on kitob olib keling. Onajonim bizlarni baxtimizga sog'-salomat yursinlar. Otajonim bilan birgalikda ko'p bizlarni mehnat, bizlarni to'q shu kunlarga yetkunimizcha ko'p xizmat qildilar. Bizlarni baxtimiz, bizlarni uyimizda eng katta boyligimiz bu ota-onam. Ilohim ota-onam sog' yursinlar. Men bu dunyoda eng ishongan, qayta-qayta shu dunyoga kelsamagan shularni xonadoniga yana shunaqa farzand bo'lib kelishda Allohdan so'rab qolardim. Onajonim 53 yoshga kiryaptilar. Ilohim yuzlariga kirsin deb sizni tabriklayaptilar. Ana shu dinimizda eng aziz kitob Qur'on kitob. Bugun farzandlaringizni eng katta niyatlardan bittasi bo'lyapti. Shuhrat aka, qani men yoningizga yaqinroq chaqiraman. Shu bugungi kun muborak bo'lsin. Farzandlaringiz nomidan mana shu kitobni qabul qilib olasizlar birgalikda. Marhamat. Onajonimiz uchun eng chiroyli gullarni olib keldik. Shu gullardek ochilib, sochilib beringlar. Shukrona kunlar muborak bo'lsin. Marhamat, tabriklashlaringiz mumkin onajonimizga. Mana shu bugungi kunlar muborak bo'lsin. Shu farzandlaringizni baxtiga sog'-salomat yuringlar. Dunyo turguncha turinglar. Mana marhamat aytadi. Sho'x tulporda uloq chopaydi. Saray qurib tomin yopaydi. Ona seni unutganim rost. Qo'ling tutdim cho'zguncha bo'y bast. Bo'ldi bu yig'ilgan. Yana bir bor shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin onajon. Biz bu yerga kelayotganimizda farzandlaringizdan so'radik. Onajoningizni qanday so'zlar bilan tabriklaylik deganimizda ular bizga aytdilarki, bizni bu dunyoda borligimizga sababchi bo'lgan inson, bizni duogo'yimiz, mehribonimiz, poylari jannat bo'lgan jannatiga onajonimizni bugun tavallud ayyomladi. Shu fursatdan foydalanib, biz ularni juda ham yaxshi ko'rishimizni aytmoqchimiz. Ularni bodliklariga Tangridan shukronalar so'raymiz. Otajonimiz, onajonimiz bizni oq yuvib, oq taradilar, hech kimdan kam qilmadilar. Bu yoshga to'lganimizga, shunday bo'lishimizga onajonim, otajonimni hissalari juda ham katta deb aytdilar. Onajon, dunyo turguncha turing. Eng yomon kuningiz mana shunday chiroyli, fayzli bo'lsin. Farzandlaringiz nomidan siz uchun maxsus she'r tayyorlab kelganmiz. Farzandlaringizni dil tilaklari. Poyingizga bosh qo'yib bugun ko'nglingizni olaman. Yaxshi nurochimga tushiring. Har narsadan qo'yib men ustun, sizni yaxshi ko'raman ona. Dard yo'qlasa uxlolmaysiz hech. Ming bor yig'lab kulolmaysiz hech. Aytay bugun bo'lmasidan kech, sizni yaxshi ko'raman ona. O'nta bo'lsa o'rni bor deysiz, har kun tashvish g'amlaysiz. Siz yo'q dunyo men uchun nursiz, sizni yaxshi ko'raman ona. Boshimga ish tushganda agar duo qilib qo'llaysiz har gal. Yo'qlay deyman kunda bir mahal, sizni yaxshi ko'raman ona. Yoshga to'lsa mayus ko'zlarim, ko'nglingiz hech to'lmaydi yarim. Yaxshi ko'rar o'g'il qizlarim, sizni yaxshi ko'raman ona deya mana shunday chiroyli she'rlarni farzandlaringizga yo'lladilar. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun albatta chiroyli kun. Shu dunyoda odam
ikki narsani o'ylab ko'zidan yosh keladi. Birinchisi xursandchilik bo'lsa agar, ikkinchisi g'am qayg'u. Mana shu bugungi yoshlar faqat xursandchilik yoshlari bo'lsa, onajon men sizni Shohat aka bilan birgalikda bitta chiroyli qo'shiq bo'lardi. Mana shu davramizda aziz mehmonlar bilan birgalikda hammalaringizni raqsga taklif qilaman. Marhamat. Rahmat, salomat bo'linglar. Onajonimiz uchun farzandlari nomidan shirinlik olib kelganmiz. Mana shunday shirinliklardek hayotingiz ham shirin bo'lishini tilakdoshimiz. Birgalikda shirinli shamchalarni puflaymiz. Qani ketdik. Qara to'xtaymiz. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Крутится все быстрее, стали звезды на год взрослее. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердца. Ajinlar yarashgan xush chiroyligim, shodligim bir dunyo yonimda bo'lsa, onam boyligimdir, otam boyligim. Bolam deb, chaqam deb, umri adog'im. Mehnatda yorilgan qo'li qadog'im, birlari bog'imdir, birlari tog'im. Onam boyligimdir, otam boyligim. Qilgan duolari yoritga yo'lim, mehrini qizg'onmas xotam to'yligim. Bir umr ko'ksimda, ta'zimda qo'lim, onam bo'yligimdir, otam bo'yligim. Arziga ularga bo'lsa jon fido, ularsiz adoman, gadoman gado. O'zing panohida asragin xudo, onam bo'yligimdir, otam bo'yligim. Baxtimizga doim otajonlarimiz, onajonlarimiz sog' salomat bo'lishsin. Bu dunyoda eng katta ne'mat ota-onalarimiz uchun farzandlar ekan. Mana shunday chiroyli tarbiyalar berdiz. Onajon, mana Shuhrat aka, bugun farzandlari sizlarni tabriklayaptilar. Shu uyda men bilaman, shu yoshliklari shu yerda Shohruxjonni o'tgan, yaxshi kunlar bo'lgan, yomon kunlar bo'lgan, shu ota-ona men uchun hamma vaqt bizlar uchun tayyor turgan, nima bo'lsa ham deydilar. Keling-ki bugun xursandchilik kun, men shu yerda o'tirgan barcha mehmonlar bilan onajon sizni esdalikka qolish uchun bitta rasm tushishga taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat, barchalaringizni onajonlarimizni oldilariga yaqinroq taklif.
Avvalo bir assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun 30 yanvar O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning ham tavallud topgan kunlari. Qarang, qanday ajoyib kun. Shu bilan birgalikda mana yangamlojonim Saodat yangamlomning ham tavallud topgan kunlari. Siz bo'lmasa necha yoshga kirdingiz ayni? Hali yosh kiyasiz? Ko'rmaydi. 18 yosh. Shu latog'am 30 yoshda deyaptilar. Har doim ana shunday yosh, chiroyli bo'ling. Chiroyli bo'lib yuring ilohim. Demoqchimanki, ota-onaning boyligi hammasi farzandlar. Farzandlar oyna bo'lishadi-da. Mana bugungi holatdagi hurmatlaringiz ham mana shunday ajoyib farzandlaringizdir. Chunki hammalari ziyoli. Mana Rushana jiyanim, katta farzandlarida qiz nima? Yangamlomning tog'imning. Iniyaz tugatgan, hozir mana maktabda ishlayaptilar. Ikkinchi jiyanim Sheroz jiyanim, uchinchisi Shohruxjon. Hammalari o'qimishlar. Mana shunday chiroyli, tabiyali. Demoqchimanki, sizlarga rahmat, yangajon, Sho'rat og'a. Shunday farzandlarni voyaga yetkazdilaringiz, tarbiya berdilaringiz. Men faxrlanaman, Sho'rat og'a. To'g'risida, shuning uchun ham Ukrach mahallasida Qurbonovlar oilasini, mana shunday ziyoli oilani o'ziga yarasha o'rni bor. Desam, mubolag'a bo'lmaydi. Yana bir bor rahmat kelganlaringiz uchun tashakkur mendan men. Rahmat sizlarga. Doim baxtimizga otajonlarimiz, onajonlarimiz sog' salomat yurishsin. Sizlarga tilagimiz shiringina joningiz og'rimasligini, umringiz uzoq bo'lishini, farzandlaringizni baxti kamolini ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz onajon. Dunyo turguncha turing, yuzlarga giring, umringiz uzoq, rizqingiz butun bo'lsin. Dunyoda jamiki yaxshi so'zlar, niyatlar bo'lsa, barchasi sizga yor bo'lib yurishini tilakdoshimiz. Shukrona kunlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Sog' salomat dedinglar, ana shunaqa xursandchilik kunlariga didor ko'rishaylik. Sog' bo'linglar.